Mana qizlar, endi sizlarga o'zim zakaz qiladigan programma bilan tanishtirib o'tmoqchiman. Bilmaganlar judayam ko'p qizlar. Xitoy-ku, kачествоsi keladimi? Qanaqa keladi? Voy, palon kun kutamanmi? Kargosi bilan shu narxga tushadi. Yo'q qizlar, kargosi bilan ham o'zimizdagi narxlarga ancha arzonga zakaz qilasizlar. Agar sizlar arzon kargochi bilan ishlasanglar, mana eng arzon kargo $5,5 kargo qizlar. Bu programmaga kirganinglarda boshinglar aylanib qoladi. Mana xohlagan tovaringlarni topa olasizlar. Ayniqsa detskiy narsalarga Viber judayam ko'p shunaqa shirin narsachalar bor detskiy qizlar. Ayniqsa mana kosmetikalar deysizlar. Murskoy, detskiy, женский kiyim-kechaklar, uy uchun narsalar, даже kolyaskalar ham sotadi qizlar. Mana bu brendni hamma bilsa kerak, judayam populyarniy, zo'r brend narsalari bor. Judayam arzon qizlar. Men buni butulkasini 150 mingga olgandim. Bu yerda kargosi bilan 70 mingga tushar ekan. Bo'lganimdan keyin bildim-da, zo'r brendligini. Mana bunaqa yubochkalar deysizlarmi? O'zbekistonda yo'q tovarlarni topa olasizlar qizlar. Va yana buni programmaning eng yoqqan tarafi, misol uchun bu joyda narsa ko'rib qoldinglar-a? Shunda skrinshotini olib olasizlar-da, bu programmaga shunda tashlasanglar, mana misol uchun mana shu ko'ylakni ko'ramiz mana. Koftochkani sizlarga chiqazib beradi. Ko'rdinglar? Mana shunaqa qilib xohlagan tovaringlarni bu programmani topsanglar bo'ladi. Mana skrinshot bo'lib yotibdi. Chunki men hamma tovarimni Xitoydan zakaz qilaman. O'zbekistonga, bozorga borsanglar ham, даже mana butikda ham Xitoy tovarini sotyapti. Turkiyaning tovari juda ham kamdan kam turetskiy tovarlar. Hozir hamma Xitoydan tovar zakaz qilishga o'tib ketgan, даже brendli narsalar ham Xitoydan keladi qizlar. O'shaning uchun qo'rqmasdan meni kursimda o'qib, uydagilarga, o'zingizlarga, bolangizlarga sifatli, arzon, hamyonbop narsalarni zakaz qilinglar.